salom do'stlar hurmatli kanaldoshlar foyda qilamiz kanaliga xush kelibsizlar do'stlar bugungi video darsligimizda sizlarga yana internetda sarmoyasiz Bitcoin kriptovalyutasini ishlash mumkin bo'lgan aniqrog'i turli xildagi reklamalar ko'rib sarmoyasiz Bitcoin kriptovalyutasini ishlash mumkin bo'lgan yana bir ajoyib sayt bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'taman do'stlar biz ushbu saytimizda turli xildagi reklamalar ko'rib sarmoyasiz bitcoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar sayt manzili albatta video ostida bo'ladi xohlovchilar bo'lsa kirib ro'yxatdan o'tib sarmoyasiz ishlashlari mumkin do'stlar sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan saytim btc ades sayti bo'lib biz ushbu saytda turli xildagi reklamalar ko'rib sarmoyasiz Bitcoin kriptovalyutasini ishlash mumkin bo'ladi do'stlar saytda ish boshlashimizdan oldin birinchi navbatda ushbu saytdan ro'yxatdan o'tib olish kerak bo'ladi do'stlar va mana shu joydagi bo'sh yo'laklarga birinchi yo'lakka o'z loginimizni ikkinchi yo'lakka email pochtamiz manzili va uchinchi to'rtinchi yo'laklarga parollarimizni teramiz ya'ni robert kapchasini terib submit tugmasini bosib saytdan ro'yxatdan o'tamiz do'stlar ro'yxatdan o'tib bo'lib yuqoridagi login bo'limiga bosamiz va yuqorida yozgan elektron pochtamiz manzilini va keyingi yo'lakka parolimizni kiritib ya'ni robert kapchasini teramiz va разместит yozuviga bosamiz do'stlar mana do'stlar mana shu joy bizning ish kabinetimiz endi biz bu yerda qanaqa qilib sarmoyasiz ishlashimiz mumkin bo'ladi mana shu joydagi зарабатывать yozuvining tagida surf adres bo'limiga bir marta bosamiz pastroqqa tushamiz mana shu joydagi kapchani terib olishimiz kerak bo'ladi hozir kapchani teramiz va yana raзместить yozuviga bosamiz do'stlar keyin yana pastga tushamiz mana do'stlar reklamalar birin ketin chiqib kela boshlaydi начало yozuviga bosamiz reklamani ko'rish uchun va mana shu reklamadan chiqmagan holda orqaga qaytamiz va mana ko'rib turganlaringizdek vaqt keta boshladi mana shu reklamani 40 sekund ko'rganligimiz uchun do'stlar bizga 16 satoshi taqdim etiladi hozir sizlar bilan birgalikda mana shu reklamani ham ko'rib ko'rib turamiz vaqt ketyapti 14, 15, 13, 12, 11. hozir vaqt tugaydi adashmasam kapcha chiqib keladi mana shu joyda endi keyingi reklamaga o'tkazdi do'stlar keyingi reklamani ham xuddi mana shu tariqada ko'ramiz начало yozuviga bir marta bosamiz bizni reklama bo'limiga o'tkazadi mana shu joydan chiqmagan holda yana orqaga qaytamiz do'stlar 25 besh sekund ko'rganligimiz uchun 11 satoshi taqdim etilar ekan do'stlar bu narsa do'stlar bizdan hech narsa talab qilmaydi muhimi o'zimizda xohish istak bo'lsa bas do'stlar mana yana vaqt tugadi va hozir yana boshqa keyingi reklamaga o'tkazadi do'stlar mana yana keyingi reklamaga o'tkazdi keyingi reklamani ham xuddi mana shu tariqada ko'rib saytda sarmoyasiz Bitcoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar keyin yana mana shu joyda change valyut yozuvi bor mana shu change valyut ustiga bir marta bosib ushbu joyda pastga o'z bitcoin koshelogimizni soxranit ya'ni saqlab qo'yishimiz kerak bo'ladi albatta do'stlar pauit by mikrokoshelogidagi bitcoin manzilingizni saqlab qo'yishni tavsiya qilaman do'stlar saytning albatta referalnыy bo'limi ham bor mana shu joyda referalniy yozuviga bir marta bosib ushbu joydan o'z рефеralнiy sсылkamizni topishimiz mumkin bo'ladi saytga mana shu реферальный ссылка orqali do'stlarimizni taklif qilib ularning daromadidan 10% foiz miqdorda daromad olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar saytda ishlagan pullarimizni schot bo'limining tagida mana izimat yozuviga bir marta bosamiz va yan pastroqqa tushamiz mana shu joyda ko'rsatilgan д reдства na adres bo'limiga bir marta bosamiz va o'zi avtomatik tarzda chiqadi kashalogimizni saqlab qo'yganmiz summa o'zi avtomatik tarzda yoziladi va разместить yozuviga bir marta bosamiz do'stlar saytda минимальный pul chiqarish do'stlar o'n ming satoshini tashkil qiladi hisobimizda 10 ming satoshi yig'ilgandan keyin mana shu izimat bo'limiga kirib mana shu joydan ishlagan pullarimizni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar ushbu saytimiz anchagina oldin ochilgan va 100% to'lab kelyapti do'stlar saytni barchangizga tavsiya qilaman ushbu <usimus> saytimiz haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa albatta kommentariyada fikrlaringiz va savollaringizni qoldirishingiz mumkin bo'ladi sayt manzili albatta video ostida bo'ladi do'stlar shuning bilan qisqacha videoroligimizni yakunlayman galdagi video roliklarimizda ko'rishguncha do'stlar joningiz sog' bo'lsin boringizga shukr. katta rahmat do'stlar